Assalomu alaykum hammaga. Hozirgi bo'ladigan birinchi darsimiz bu ANSYS dasturi haqida qisqacha ma'lumot. Ya'ni ANSYS dasturiga kirishdan oldin bu qanaqa dastur, o'zi ishlash, qanaqa nimada ishlaydi, qanaqa sohalarda qo'llaniladi. Mana shular haqida qisqacha ma'lumot. ANSYS dasturi 1970-yilda tashkil topgan, ya'ni Amerika Qo'shma Shtatlarida. ANSYS asosan chekli elementlarni tahlil qilish bo'yicha dasturiy ta'minotlar to'plami. Ya'ni u muhandislik, turli konstruksiyalar, muhandislik loyihalari, ularni umumiyroq qilib yoyib aytadigan bo'lsak, ya'ni o'sha muhandislik, oddiy fizika masalalarini qaraysiz, bunda o'sha termodinamika, aerodinamika, suyuqliklar, qat'iy jismlar mexanikasi, shu kabi masalalarga taalluqli elektr qismidagi, ya'ni fizika, matematika sohasidagi umumiy masalalar qaraladi, ya'ni real hayotdagi masalalar. Siz bu kuch, issiqlik uzatish, mana elektromagnetizm, suyuqlik va gazlar dinamikasi muammolarini alohida va birgalikda birlashtirilgan formulada hal qilish imkonini beruvchi professional hisoblash dasturidir. Ya'ni bitta masalani qaraganda faqat aynan qat'iy jism yoki aniq suyuqlik yoki termodinamika masalalarimiz, bularni umumiy qilib ham qarash mumkin. Ya'ni bir nechta murakkab masalalarni umumiy bitta formula asosida hisob-kitob qiladi. Ya'ni oddiy tezlik masalasini qarashda biz oddiy kinematika masalalari formulalarni ishlatadigan bo'lsak, dinamika masalasini formulalarini ishlatadigan bo'lsak, bu ANSYSda ikkalasini umumlashtirib, umumiy qonun qoida asosida hisoblab beradi bizga. Ya'ni bu ANSYSni qulayliklari shundayki, biz o'zimiz modelni yaratib, o'sha modelni programma dastur asosida qanaqa ishlashini, mustahkamligini, qulaylik va kamchiliklarini programmada bemalol ko'rishimiz mumkin, kompyuterda modelini qilib. O'sha kamchilik hammasini bartaraf qilib, keyin uni biz amaliyotga tatbiq qilsak bo'ladi. Bu bizni ham vaqtimizni ham nimamizni cheklaydi, kamaytiradi, vaqtimizni kamaytiradi. Ya'ni biror bir masalani hal qilish uchun aynan bitta modelni qurib, real hayotda uni ishga tushirib, keyin amalga oshirish shart emas, uni kompyuterda ham model qilsak bo'ladi. ANSYS Design Data, ya'ni bu ANSYSda kompyuter yordamida loyihalarni, 3D modellarini hosil qilishni ta'minlab beradi. Ya'ni bunda biz o'zimizga kerakli bo'lgan modelni, dizaynni ANSYS dasturi yordamida yaratishimiz va uni hisob-kitob qilishimiz mumkin. Va undan tashqari ANSYSni o'zida bu modelni biz tayyor boshqa programmalar, misol uchun SolidWorks yoki 3D Max kabi, Combs kabi programmada qilgan modellarimizni, misol uchun EGS yoki Step, o'shanga Style fayllarga o'tkazib, ANSYSda ochsak bo'ladi. Ya'ni tayyor modelni ANSYSga olib kirsak bo'ladi. Mana ANSYS so'zi o'zi umumiy qilib aytadigan bo'lsak, analiz sistem deyiladi, ya'ni analizlar sistemasi. Ya'ni bu bir nechta analiz turlarini umumiy sistemasi, umumiy yig'indisida hosil bo'lgan programma. Misol uchun Mechanical Apple. Bu qat'iy jismlarning mexanik parametrlarini tahlil qiladigan
qismi, bu ham bitta bo'limi sizni fluent. Fluent bu gidrodinamika va issiqlik almashinuv jarayonlarini hisoblaydi. Polyflow bunda polimerlar, ya'ni kompozit materiallar bilan bog'liq muammolarni hal qilish. Emit bu radiochastota hisob-kitoblari uchun ishlatiladi. Asosan elektrik va keyingisi ham, undan keyingi mana bu 3ta bo'lim bular asosan elektr sohasiga taalluqli qismda, ya'ni mana yuqori chastotali elektromagnit tahlil qilishda, mana ASPEC bu elektronika va komponentlarning harorat holatini hisoblash uchun qo'llaniladi. Elektromagnit maydonini modellashtirish bo'yicha hisob-kitob modellari ishladi. Katta obyektlarda joylashgan antennalarning holatini tahlil qilish uchun ishlatiladi. Ya'ni bu o'sha antennalarda chiqadigan to'lqinlarning tarqalishini modelini qilish uchun ishlatiladi. Mana ANSYS dasturida foydalanishdagi amaliy misollar. Mana misol uchun bunda bir nechta misollar keltirilgan. Bu yerda birinchi bo'limda asosan mana rotor qismi bu elektrik qismiga taalluqli bo'lgan. Mana analizda ko'rsatilgan, mana bunda mana ko'rib turibmiz, bu magnit qutblari. Mana bu yerda ham o'sha magnit qutblarini analiz qilingan, tarqalishi. Bu yerda elektrika, bunda asosan elektrik qismi. Elektrik sohasida ishlatilish ko'rsatilgan. Keyingi modelimiz bu misol uchun oddiy kichikroq ramani bir qismi deb oladi, mashinani bir detalini deb oladigan bo'lsa, o'sha detalni mana nagruskasi, statik nagruskasi ko'rilgan. Bu qat'iy jismlar asosan. Maksimal qayerda zo'riqish bo'layapti yoki qaysi qismida minimal zo'riqish, o'shalar ko'rsatilgan. Va keyingi model mana misol uchun bu real hayotda oddiy ko'prikni ko'rib turibmiz. Bu ko'prikni qaysi qismida kuchlanish yuqori, qaysi qismida kuchlanish kamroq, bu mana model qilingan. Yoki bo'lmasa oddiy misol, mana qistirib mahkamlangan balkani ko'ryapmiz. Bu mana plastiklik analiz, ya'ni chiziqsiz non-liner analiz. Mana bu pastki qismini qaraydigan bo'lsak, mana bukilgan balkada qanaqa zo'riqish bo'ladi. Eng katta kuch yuqori qismida va mana qotirilgan qismini yonida katta zo'riqish hosil bo'lgan balkani bukilishi. Va fluent ko'radigan bo'lsa, fluent mana oddiy mashinani aerodinamikasi ko'rilgan. Ya'ni bunda bosim qanaqa, qaysi qismiga qanaqa bosim ta'sir qilyapti, havo oqimining dinamikasi qanaqa bo'lyapti, havo oqimining yo'nalishi qanaqa, bularni mana fluentda ko'rishimiz mumkin. Mana bu ham fluentning bir qismi. Bu samolyotni yoki oddiy propeller desak, o'sha propellerdan oralaridan havo oqimi o'tganda qanaqa trayektoriya bo'lib o'tadi. Unda mana fluentda o'sha ko'rilgan. O'sha yuzasidagi havo oqimi berayotgan bosimlarni ko'rishimiz mumkin. Mana qayerda qanaqa bosim, yuqori bosim qayerda, past kichikroq bosimlar qayerda hosil bo'lyapti. Mana bu raketani aerodinamikasi, ya'ni raketada hosil bo'ladigan havo oqimini qarshiligi hosil qiladigan bosimlar, mana yuzasi qayerda qanaqa katta bosim hosil qiladi. Mana shunaqa qilib ANSYS dasturida mana shunaqa, bular asosan qisqa tushunchalar. ANSYS dastur bundan ham kengroq, umumroq foydalaniladi. Yana bitta misol, bu ikkita mashinani bir-biriga urilgandagi ta'siri, ya'ni dinamik masala. Bunda o'sha korpusning qanaqa deformatsiyalanishi, qanaqa konstruksiyaning qaysi qismida qanaqa buzilish yuzaga keladi, mana shular ko'rsatilgan.
Endi ANSYS uchun video karta tanlash deyilgan. Ya'ni keyingi etapda biz hozir ANSYS dasturi uchun kerak bo'ladigan o'sha barcha kompyuterga minimal yoki o'rtacha qanaqa kompyuter kerak bo'ladi hisob kitob qilish uchun o'shani ko'rsatib o'taman. Video karta. Ya'ni bu video karta nima uchun kerak? Video karta bizga sifatli tasvirni hosil qilish uchun va simulyatsiya jarayonini sifatli qilish uchun kerak bo'ladi. Ya'ni piksellar qancha katta bo'lsa, detalimiz qancha katta bo'lsa, bizga shunchalik kuchliroq video karta kerak bo'ladi. Bu yerda minimal 4 GB ko'rsatilgan. Asosan minimal bu oddiy ishlarni qilishda eng minimal hisoblangan xotiraning kattaligi. Va undan keyin 8, 32, 64 bular qilinadigan ishlarni hajmiga qarab video karta shunchalik kuchaytirib borilaveradi. Prosessor ham keltirilgan. Mana prosessor hozirgi kunda mana bu yerda aytilgan, misol uchun bu yerda 10 millionta elementdan ortiq bo'lgan turlar bilan hisoblasangiz, ya'ni 10 millionta element degani bu tinglamalar sistemasining har bitta elementga o'rtacha hisobda 3 ta tinglama hisoblansa, bu 30 millionta tinglamalar sistemasini hisoblash kerak. Bu uchun bizga demak prosessorimiz ancha kuchli bo'lishi kerak. Bu yerda Core 9 mana prosessorlarda yetarli bo'ladi deyilyapti. Bu Core 7 ham yetarli. Core Ryzen 5, Core 5 larni ham ishlatish mumkin, lekin hisoblash chegaralangan bo'ladi. 10 millionta emas, biz 3000 ta, 2000 ta elementga ajratishimiz mumkin. Undan ortig'ini prosessor ko'tara olmaydi. O'rtacha shu Core 7, Core 9 ning oxirgi versiyalari bo'ladigan bo'lsa, bemalol kompyuterda ishlash mumkin prosessorda. RAM nima? Tezkor xotira. Tezkor xotira 8 GB eng minimal va bu yog'i 16, 32, 64 maksimalgacha ketadi. Minimum 8 bo'lishi kerak. Chunki hisoblashda tezkor xotira juda katta ahamiyatga ega. Tinglamalarni hisoblaganda uni yechimlarini saqlab turish uchun bizga kattaroq joy kerak bo'ladi. O'shaning uchun tezkor xotira ham yuqori bo'lishi kerak. Bu yerda sistema bloki keltirilgan. Ya'ni ANSYS dasturida ishlatilishi mumkin bo'lgan sistema bloki. Bu o'rtacha narxdagi sistema bloki. Ya'ni hozir uni ko'rib o'tamiz, ichida qanaqa parametrlar bor. Masalan, outline bor. Mana 12 yadroli AMD Ryzen 9. Bu prosessor o'rnatilgan. Grafik, ya'ni video karta 8 GB lik RTX 4000. Bu kompyuterda mana aytilyapti, APDL, mexanik APDL, Fluid, Polyflow, Emit uchun juda yaxshi ishlaydi. Ya'ni ikkinchisi 64 GB lik kengaytirilgan DDR4 yuqori chastotalar xotira o'rnatilgan. Undan tashqari kompyuterda tizimni, dasturlarni, ma'lumotlarni tezkor yuklash uchun 480 GB lik SSD va 2 terabaytlik xotira qattiq disk o'rnatilgan. 480 GB SSD yetarli o'rtacha ishlarni bajarish uchun. Lekin agar kompyuterimizda bitta faqat SSD ni o'zi bo'ladigan bo'lsa, bu muammo bo'ladi, chunki ANSYS dasturida ham programma dasturni bajarish kerak, ham fayllarni saqlanib qilish kerak. Bu bizga muammo tug'diradi. O'shaning uchun iloji boricha SSD alohida, unga qo'shimcha jo'stki disk alohida o'rnatish kerak, kamida 1 terabayt. Ya'ni ANSYS dagi fayllarni yoki boshqa o'zimizga kerakli video fayllarni saqlanib qilib qo'yish uchun. SSD da iloji boricha bunaqa fayllarni saqlanib qilmagan ma'qul, chunki programma ishlaganda o'ziga katta xotirani egallaydi. Agar yetarli xotira bo'lmasa, u hisob-kitob qilmaydi.
Chekli elementlar usuli nima? Chekli elementlar usuli bu ANSYS dasturi ishlaydigan asosiy elementlar usuli hisoblanadi. Ya'ni find element tahlil. Bu chekli elementlar usuli chekli elementlar metodi yordamida o'sha chekli elementlar metodini tenglamalarini ishlatgan holda o'shanda olingan natijalarni tahlil qiladi FIA chekli elementlar analizida. Murakkab tizimlarni kichikroq, soddaroq bo'laklarga yoki elementlarga ajratish uchun matematikadan foydalanadi chekli elementlar usuli. So'ngra har bir elementga differensial tenglamalarini alohida qo'llaydi. Kompyuterlarning imkoniyatidan foydalanib elementga ajratadi, so'ngra muhandislik muammolarini hal qiladi. Ya'ni bu o'sha kompyuterda imkoniyatidan kelib chiqqan holda kerakli yetarlicha elementlarga ajratadi va o'sha ajratilgan elementlarni differensial tenglamalar hisob-kitob qiladi. Tenglamalarning FIA, ya'ni FEM tenglamalarini qo'llanishi bo'lib, ko'p turdagi simulyatsiya dasturlarining asosi hisoblanadi. Ya'ni real hayotdagi jismlarning virtual modellarini yaratish orqali dizaynlarni xavfsiz, tez va iqtisodiy jihatdan tejamkor natija olish va sinovdan o'tkazish uchun ishlatiladi. Bu yuqorida aytgan gaplarim, ya'ni biz bir uyni tebranishga, zilzilaga bardoshliligini tekshirmoqchi bo'lsak, biz u uyni real hayotda qurib, qancha 2-3 oy davomida uyni qurib, keyin uniga vibratsiya berib, tekshirib ko'rishimiz bu bizga ham iqtisodiy jihatdan, ham vaqt jihatdan juda katta muammo keltiradi, ya'ni minus bo'ladi. Uni programmada bir necha kun o'zida ichida modelini yaratib, uyni holatini tekshirishimiz mumkin. Bu bizga ancha qulaylik keltiradi. Bu yerda o'sha haqida qisqacha aytilgan. Endi find element tahlil qilish jarayoni. Jarayondan oldin modelda qo'llanadigan fizik va real dunyo sharoitlarini tasniflash. Bunda o'sha qo'yiladigan kuchlar, modelga qo'yiladigan kuchlar, misol uchun oddiy qog'oz bo'lsa, qog'ozni kesmoqchi bo'lsa, o'sha kesadigan 43 kuchlar ko'riladi. Ya'ni jarayondan oldin biz o'rganib olamiz qanaqa kuch qo'yishimiz kerak, qancha vaqt davomida qo'yishimiz kerak, ularni o'rganib olamiz. Jarayonda meshing orqali obyektni cheklangan elementlarga ajratiladi va har bir elementga tegishli fizik jarayonlarda va yoki tenglamalari qo'llaniladi. Ya'ni o'sha qog'ozni kichik elementlarga ajratib olinadi va o'sha elementlarga ajratilgandan so'ng boshlang'ich va chegaraviy shartlar qo'yilib, hisob-kitob qilinadi. Natijalarni butun jism uchun tahlil qilish va talqin qilish uchun hisoblanadi. O'sha aynan bitta elementda ko'rilgan natija butun bir konstruksiyani umumiy natijasini ko'rishga yordam beradi. Ya'ni bu etapma-etap, qatlamma-qatlam tenglamalarni yechish natijasida biz umumiy natijani olishimiz mumkin. ANSYS dasturining ishlash tartibi. Mana qisqacha rasmda ko'radigan bo'lsak, bizda birinchi model yaratiladi. Bu modelimiz 2D ko'rinishda yoki 3D ko'rinishda bo'lishi mumkin. Keyin meshingda bizning modelimiz kichik elementlarga ajratiladi, ya'ni setkalarga. Umumiy elementimiz kichik elementlarga ajratiladi. Undan keyin biz chegaraviy boshlang'ich shartlarini qo'yamiz, ya'ni kuch qo'yamiz, qaysidir qismini qotiramiz va oxirida natijani solution, ya'ni natijani tahlil qilamiz. Olingan natijalarni. Mana meshingni ko'radigan bo'lsak, mana detalimiz 3 ta modelimiz va u kichik mana setkasimon bu tetrayderlarga piramida ko'rinishdagi kichik elementlarga ajratib chiqilgan. Mana elementlar, mana bu qisqaroq ko'rsatilgan. Bunda mana elementlarini ko'radigan 843.259 ta elementga ajratilgan birinchi rasmda. Ikkinchi rasmda esa 19.505 ta elementga ajratilgan.
Ansiz dasturida ishlashda asosan ko'proq elementlarga ajratish maqsadga muvofiq, chunki bizni oladigan natijamiz shunchalik aniqroq va silliqroq bo'ladi. Mana birinchi rasmni ko'radigan bo'lsak, bu 800 mingta elementga ajratilgan. Mana natijalarini ko'ryapmiz. Mana bu rezbali joylarini qarasak silliqroq ko'rinishi, natijalarimiz aniqroq ko'rinyapti. Ikkinchi rasmda kamroq elementga ajratganimiz uchun mana rezbali qismlarida mana natijalar xiraroq, ya'ni ancha pikseli sifati kamroq bo'ladi oladigan natijalarimizda. Natijani ko'radigan bo'lsa, ikkinchisida 0.28 megapaskal kuchlanish maksimal, birinchisida 0.26 megapaskal. Ya'ni birinchisida natija ancha aniqroq ko'rilyapti. Meshni qanchalik kichik elementga ajratsak, shunchalik natija aniqroq bo'ladi. Ansiz dasturining analiz turlari bunda hal qilinayotgan aniq muhandislik muammolariga qadar FIA yordamida o'tkazilishi mumkin bo'lgan bir nechta analiz turlari mavjud. Ansys Mechanical kabi ko'plab maqsadli simulyatsiya dasturlari maxsus dizayn ssenariylarini bajarish uchun turli xil hisoblash vositalariga ega. FIA analiz turlarining eng ko'proq ishlatiladigani quyidagilari. Ya'ni Ansysni turli sohalarda qo'llash uchun o'zini yo'nalishlari bor. Ya'ni statik analiz. Bu jismga tashqi va kuchli kuchlanishlarning ta'sirini o'rganadi. Bu statika qismi asosan qattiq jismlarga qo'yiladigan kuchlarni o'rganadi, zo'riqishlarni. Dinamik analiz. Bu vaqt yoki chastotaga bog'liq bo'lgan jarayonni hisoblash uchun ishlatiladi. Dinamika bu statika va kinematikaning umumlashgan holati. Model analiz. Konstruksiyalarning qanday tebranishi va bu tebranishlar konstruksiyaning ishlashiga qanday ta'sir qilishi mumkinligini oldindan aytib berish uchun xususiy chastotalarni ko'rib chiqadi. Ya'ni biz bir uyni quradigan bo'lsak, o'sha uy o'zini har bir jismni o'zini ichiga xususiy tebranishi bo'ladi. Biz bitta uyni qursak, o'sha uy o'zini xususiy tebranish natijasida qanaqa tebranadi, qayerda qanaqa zo'riqishlar hosil bo'ladi, mana shularni model analizida ko'rishimiz mumkin. Bu aytib o'tganlardan Ansys dasturi haqida qisqacha ma'lumotlar edi. Keyingi darslarimizda Ansys dasturini ichki qismiga o'tamiz va keyinroq hammasi yana tushunarli qilib, sekin-sekin ichiga chuqurroq kirib boramiz.